Turmushga chiqqan qizlar ota uylaridagi davrlarni sog'inib bir yig'lab olishadi. Lekin agar ular she'r yozishsa, endi bildim, qizlik uyim ostonasi tillo ekan. Eng alamli kunlarim ham yallo ekan. Har bir qiz ham erka ekan o'z uyida, o'zga uyda erkasi ham mullo ekan. Ota uyim eshigini qattiq yopdim. Shamollari sochlarimni silab o'tdi. Kelin uyim darvozasini sekin ochdim. Shamollari sochlarimni yulib otdi. Endi bilsam, qizlik uyim qasr ekan. Ko'z yosh to'kib yig'lashimga arzir ekan. Hayotimning eng go'zal davrlari ota uyda yurgan davrim ekan, deb yozishadi. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazding.